Kirasiz, xilma xil uzumni ko'rasiz. Bu boshqa упаковка. Bu qatori qarang, mana uni. Bu boshqa qator. Uzum, uzum, uzum Rossiyada serob. Mana uzum, hamma kamerada uzum. Mana so'zi. Yana o'sha so'zga qaytsak, mana so'zi. Havas qilib. Piyozni qarang. Piyozi ham qadog'ini qarang. Kita, Kitaymi? Mana. Bizni dehqonlarimiz ham bu yildan mana shunaqa qadoqqa o'tadi. Упаковка ni yoramiz olib. So'zlarni qarang, brendli so'zlar. Bu ham sabzi, bu ham sabzi, sabzi bu ham морковь. Bu ham mana qarang. Brend qarang, ko'pligini. Mana uzumlarni qarang, uzumlarni. Nechinchi keladi bu? 13 ta mana assortiment super mana. Mana. 300 kilo olasiz. Mana. Shunga o'tishimiz kerak mana uzumlarni qadoqlarni akalar. Bu lasechkani tagiga, salfetkani tagiga Buni mazasi bormi, yo'qmi? Mana shuni olib yegisi keladi. Brend bor, a? Yeb, yeb, yegisi keladi. Odamni o'ziga jalb qiladi.